Diqqat, shoshilinch xabar. Bugun Parijdan uchgan samolyot nima sababdan Toshkentga qo'na olmadi? Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni. Xabarlarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun esa sizlardan bir dona like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. Parij-Toshkent yo'nalishidagi samolyot qalin tuman tufayli Toshkent xalqaro aeroportiga qo'na olmasdan Samarqand xalqaro aeroportiga yo'naltirildi. Bu haqida Novosti Toshkentskogo Neba kanali xabar berdi. Ma'lum qilinishicha Toshkent xalqaro aeroportida ko'rish masofasi 50 metrgacha cheklangan qalin tuman tushgan deyiladi ma'lumotda.